Alaykum salom, singlim. Seni? Hazillashdim, yaxshimisan? Ha, rahmat, yaxshi. Kecha nechida uxlading? O'sha siz bilan gaplashib bo'lib uxladim. 11 da uxlading, значит. Lekin sani telefoning ertalabgacha onlayn ko'rsatdi menga. Bilmadim, onlayn qolib ketgandir. Mana qiz taniysanmi? Taniyman. Kecha kechasi soat 2 da menga Instagramdan yozyapti. Mani bitta tanishimga juda ham o'xsharkansiz deb sani rasmingni tashladi. Sizga kim bo'ladi deb so'rasam, akam dedi. Agar rostdan ham sani singling bo'lsa, qattiqroq gapirib qo'ygin, kechasi bunaqa qilib begona bolalarga yozib o'tirmasin. Hozir. Telefon berib tur. Qara, man sen kimman? E, nima bu savol? Sevgan insonimsiz? Voy ha, bular mani akam bo'ladilar. Rosa bir-biringlarga o'xsharkansizlar. Ismingiz nima? Uni ismi Shahboz. O'rtoq tush. Ba'zida haqiqat, ba'zan gumonsan. O'zi armon eding, yana armonsan. Ba'zida haqiqat, ba'zan gumonsan. O'zi armon eding, yana armonsan.